baliqchi tumanining olimbek qishloq fuqarolar yig'ini hududida o'n yettinchi sentyabr kuni beshinchi sinf o'quvchisi o'ttiz olti yashar yigit tomonidan vahshiylarcha zo'rlandi qizchaning ismi sharifi ozodlikka ma'lum lekin ayrim sabablarga ko'ra u oshkor etilmaydi bu haqida ozodlikka xabar bergan baliqchilik manbaning aytishicha voqea ko'ppa kunduz kuni dalada sodir bo'lgan voqea olimbek qishloq fuqarolar yig'iniga chegaradosh bo'lgan oxumboboyev qishloq fuqarolar yig'inining dalasida sodir bo'lgan olimbeklik ikki qizcha o'sha kuni dalaga qovun tarruz sotib olishga borgan ohumboboyev qishloq fuqarolar yig'inining obod mahalla qishlog'ida yashaydigan o'ttiz olti yashar latifjon degan yigit mast holatda bu qizlarni ko'rib qolgan keyin qizlarning birini qo'liga ikki ming so'm pul berib sen borib hu joydan qovun olib kelgin men dugonangga mana bu tomondan tarvuz olib beraman deb aldagan qizlardan biri ketgandan so'ng ikkinchi qizni ovloq joydagi ariqni ichiga tushirib zo'rlagan keyin urib urib hushidan ketkizib qochib ketgan deydi manba ohmoboyev ah, qishloq fuqarolar yig'ini faollaridan birining ismi sir qolish sharti bilan ozodlikka aytishicha qizchani zo'rlashda gumonlangan shaxs o'sha kuni tunda qo'lga olingan qizchaning dugonasi qaytib kelib uni o'sha joydan topa olmagan keyin yugurib borib uydagilarga xabar bergan qizcha ariq ichida chalajon holda topilgan do'xtirxonaga olib borilib ginekologik operatsiya qilingan va har holda hayot saqlab qolingan zo'rlashda gumonlangan shaxsni esa yarim tunda uydan ushlab ketishgan u avval o'g'irlik bilan qamalib chiqqan edi oilali ikki bolasi bor dedi mahalla faoli olimbek qishloq fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi sobiq mahkumlardan birining aytishicha bu voqeadan so'ng muqaddam sudlangan barcha odamlarni militsiya ushlab olib ketgan men ham ilgari o'g'irlik bilan sudlangan edim o'sha kuni uydan bosib olib ketishdi haligi qizchaning dugonasini militsiya bo'limiga olib kelishib barcha gumondorlarni birma bir ko'rsatib chiqishdi axiyri yarim kechasi zo'rlangan yigitni u tanidi keyin bizga javob berib beriorishdi dedi sobiq mahkumlardan biri baliqchi tumani ichki ishlar bo'limining o'zini tanishtirmagan xodimining aytishicha ayni paytda gumonlanuvchi ustidan tergov davom etmoqda bu ish bilan tuman militsiyasi va prokuraturasi shug'ullanmoqda jinoyatda gumonlangan shaxs hibsga olingan dedi ichki ishlar mulozimi o'zbekistonda voyaga yetmagan qizlarni zo'rlash holatlari uchrab turadi jumladan jizzax viloyati baxmal tumani markazida o'n to'qqizinchi may kuni yo'qolgan birinchi umumta'lim maktabining ikkinchi sinf o'quvchisi oradan qariyb ikki kun o'tgandan so'ng o'lik holda topilgan edi ozodlik manbalariga ko'ra qotil to'qqiz yoshli qizchani zo'rlagan va uni bo'g'ib o'ldirib jarlikka tashlab ketgan joriy yilning yigirma yettinchi iyulida esa samarqandda yosh qizni zo'rlaganlikda gumon qilinayotgan oltmish uch yoshli fermer hamqishloqlari tarafidan sazoyi qilindi bu voqeadan to'rt kun o'tib samarqandda o'n yetti yoshli qiz oltmish uch yoshli hamqishlog'i tarafidan jinsiy zo'rlanish ortidan o'zini osib qo'ydi shu yilning avgust oyida esa qoraqalpog'istonning shumanay tumanida istiqomat qilgan militsiya xodimi tomonidan zo'rlangan qiz o'z joniga qasd qilgan sirka ichgan qizning hayoti kasalxonada saqlab qolingandis